Mana bu stadionni qarang chiroyliligini. Bitta tomlariga ham ahamiyat berdingizmi, tepa qismiga? Mana shu stadionimizni tepa qismi to'liqligicha konteyner materialidan qulay narxda yopilgan ekan. Narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, 1 metr kvadrati 130 ming so'mdan 250 minggacha usta haqqi xom ashyosi bilan birgalikda ekan. Narxlari объем i katta kichikligiga qarab, undan tashqari fermani orasi yaqin uzoqligiga qarab hamda ustunli ustumsizligiga qarab bo'lar ekan. Misol uchun aytaman, mana shu stadionimiz to'liq 180 million so'mga yopilgan ekan. Mana shu boksimizga ahamiyat berasiz. 20 ga 30 razmerda bo'ladi. 20 kunda to'liqligicha bitkazib berishibdi. Bu ham xuddi shunaqa konteyner materialdan bo'lgan, shunaqa katta объем dagi склад yo bo'lmasam qanaqadir bokslarni ham tezda qilib berishadi. Eng qizig'i, hattoki tunukasini o'zini olib berasiz, qotirib berishi ham ichida ekan. Bundan tashqari, uylarni tomini yopishga, kottejni навес i bilan uyni birgalikda yopib yuborishga, molxonalarga, hattoki ochiq turgan joyga ustunlik qilib turib, to'liqligicha навес qilib berishlari ham mumkin ekan. Mana shunaqa xizmatlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarni qoldiraman, bog'lanishingiz mumkin. Butun СНГ bo'ylab xizmat ko'rsatishadi.